qadrli futbol muxlislari. O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi sizlarni Jar sport majmuasining futbol stadioniga taklif etadi. Muxlislari, balki ko'plab xorijiy mamlakatlarda ham e'tibor juda katta bo'lyapti. Aynan mana shu derbiga. Ha, bu derbi jahon futbolida bunday derbilar juda ko'p. Bir shaharning ikki klubi, nafaqat ana shu shaharda, balki har qancha ta'rifga loyiq bo'lgan o'yin. Tarkibini ko'ryapsiz. Bunyodkor oq kiyimda harakat qiladi. Tarkiblarga hali to'xtalib o'tamiz. Hozircha esa sizga turnir jadvalidagi vaziyatni tanishtirib o'tsam, hozirda turnir jadvalida Bunyodkor klubi birinchi o'rinni egallab turibdi. 14 uchrashuvda maksimal natija qayd etilgan, ya'ni 14 g'alaba, ochkolar soni 42 ta. 42 marta raqiblar darvozasiga gol kiritilgan Bunyodkor futbolchilari tomonidan va 4 ta to'p o'tkazib yuborilgan. 2-chi o'rinni Paxtakor jamoasi egallab turibdi. Paxtakorchilar 3 marta durang o'ynashgan. Chempionlik sari kurashda ancha dalda bo'lishi mumkin. Va aksincha Bunyodkor bu uchrashuvda agar g'alaba qozonadigan bo'lsa, keyingi davr uchrashuvlarida o'z chempionlik orzusini ancha yaqinlashtirishi mumkin bo'ladi. Ekranlaringizda Ravshan Ermatov, Osiyoning eng yaxshi hakami, aynan mana shu mutaxassisning kuchidagi chalinib uchrashuvga start berildi. To'p bilan Bunyodkor futbolchilari, ular ekranlaringizda. Demak, darvozasi o'ng tarafda joylashgan, Paxtakorniki chap tarafda. Jamoalar tarkibi, mehmonlardan boshlaymiz. Toshkentning Paxtakor jamoasi darvozada Timur Jo'rayev 30-chi raqam, 27-chi raqamda Ilhom Suyunov, 4-chi Boyan Miladinovich, 5-chi raqamda Asror Aliqulov, 21-chi Kamoliddin Tojiyev, 28-chi raqamda Stanislav Andreyev, 24-chi Anzur Ismoilov, Odil Ahmedov 25-chi. Sahob Jo'rayev. Mana bu yerda endi sariq kartochka Sherzod Karimovga. Jasur Hasanov menimcha aralashishi kerak emas. Mana Rivaldo o'z tajribasini bu yerda ko'rsatdi va darhol Jasur Hasanovni to'xtatdi. Bu aytish mumkinki, o'yin boshidan beri eng xavfli vaziyatga aylanishi ham mumkin. To'p jarima do'nchasiga yetkazib berildi. Hozir juda qulay imkoniyat bor edi Bunyodkor futbolchisida va u sirg'anib ketib zarba bera olmadi. Bu adashmasam Ramos edi. To'p aynan unga kelib tushishini kutmagandi. Lekin Viktor. Sahob Jo'rayev maydonga qaytishga tayyor. Valentin Kovalenko unga ijozat berdi. Ravshan Ermatovning ko'rsatmasi bilan yana Bunyodkor futbolchilari to'pni egallab olishdi. O'yinning boshidan beri ko'proq to'p bilan muomala qilishmoqda. Maydonda birga harakat qiladigan va juda tajribali hisoblangan ikki futbolchimiz o'yin jarayoni ortda qolishi bilan, hushtak chalinishi bilan bir-biriga iliq munosabatda bo'lib vaziyatni o'zaro hal qilishdi. Lekin yosh futbolchilarimiz biroz qiziqqonlik ko'rsatishyapti. Bu albatta keyinchalik bartaraf etiladigan kamchilik. Paxtakorning hujumi, xavfli vaziyat, darvoza tomon zarba berildi. Lekin noaniq. Zayniddin Tojiyev qiyinchilik bilan bu yerda o'ziga vaziyat topdi, ya'ni zarba berishga imkoniyat topdi. Yana bir bor ko'ramiz. Geynrix to'pni to'g'ri jarima maydonchasiga yetkazib berdi. Bu yerda kutilmaganda to'p Tojiyevga kelib tushdi. Himoya to'liq tarkiblar bilan natijaga erishilsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Rivaldo, Haydarov, Jo'rayev, Rivaldo, Jasur Hasanov keldi tezlikda, oldinga bormoqda, to'p yetkazib berildi va avtogol. Ushbu derbida Paxtakor himoyachisi hisobni ochmoqda, o'z darvozasiga gol kiritgan bo'ldi. Bu adashmasam Kamoliddin Tojiyev edi. Albatta bu yerda yo'q. Asror Aliqulov. Asror Aliqulov, Kamoliddin Tojiyev dastlab o'sha o'z qanotida Jasur Hasanovni o'tkazib yubordi. Natijada Asror Aliqulov qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. Bir nol oldinda maydon egalari Bunyodkor futbolchilari. Yana bir bor golni ko'rishingiz mumkin. Takroran bilasizmi, bu yerda Aliqulovda variantlar ham kam edi. Agar to'pni o'tkazib yuborganida Villanueva gol kiritardi. U to'pga jon holatda tashlandi. Bu yerda to'p oyog'iga qanday kelib tushgani masalani hal qildi.
Jasur Hasanov derim ki rasman gol muallifi bo'lmasa da, lekin asosiy xizmatlar uniki Rivaldo bilan birgalikda ushbu kombinatsiyani tashkil etishdi. Yirmi birinchi daqiqada kiritildi bu gol. 1-0. Paxtakor endi bunga javob qaytarishga urinib ko'radi albatta. Esingizda bo'lsa, o'sha o'tgan yili bo'lib o'tgan kubok final uchrashuvida ham dastlab Bunyodkor futbolchilari hisobni ochishgandi, keyinchalik Paxtakor hisobni tenglashtirgan. Odamning ogohlantirilishi, ya'ni ogohlantirishi shundan iborat ediki, o'zi bitta sariq kartochkasi bor. Hozir yana bunday ishlar qiladigan bo'lsa, qiyin vaziyatga tushib qolishi mumkin. Paxtakorning hujumi to'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Zarba beradigan futbolchi topilmadi. Jeparov, Rivaldo, Odil Ahmedov, Suyunov. Rivaldo topni egallab oldi. Anzur Ismoilov oldinga chiqib ketdi. Markaziy himoyada faqatgina Asror Aliqulov, Vilyan Ueva bilan yonma-yon harakat qilyapti. Jeparov to'p uzatishda xatoga yo'l qo'ydi, lekin e'tibor bering. Kutilmaganda Timur Jo'rayevning biroz oldinga chiqib ketishi sal bo'lmaganda juda g'alati bir gol bilan tugashi mumkin edi, lekin Jo'rayev ulgurdi o'z joyini egallashga. Ehtiyotkorlik talab etiladi Jo'rayevdan. Deyarli darvoza bo'sh turgandi bu yerda. 1 metrcha masofa qoldi. O'yin qoidasi buzildi. Jarima zarbasi beriladi va qadrli futbol muxlislari, mana o'zi Ermatov og'zaki ogohlantirgandi Xayrulla Karimovni, bundan avval ehtiyot bo'lib o'ynashni talab etdi, lekin Xayrulla Karimov bu ogohlantirishlarga quloq solmadi. Ayib o'zida. Ikkinchi sariq kartochka va u maydondan chetlatildi. Bu vaziyatda bahs munozaraga hojat yo'q. Birinchi sariq kartochka ham shubhasiz edi, ikkinchisi ham takroriy lavhada ko'rdingiz, shubhaga o'rin qoldirmaydi. Albatta Xayrulla Karimovning bunday o'yin boshlanishi bilan juda qo'pol tarzda o'ynashi o'z jamoasini ham biroz mushkul ahvolga solib qo'yishi bilan kuchli zarbaga ega. Darvozada Murod Zuhurov, Ilhom Suyunov zarb bilan u pastki burchakni nishonga oldi. Noaniq. Darvozabon to'pni o'yinga kiritib beradi. Bunyodkor futbolchilari to'p bilan o'ng qanotda Server Jeparov, lekin u bir o'zi sheriklar qo'llab-quvvatlashmadi, natijada to'p oldirildi. Ilhom Suyunov raqiblarni adashib kirib ketdi va bunga erishdi ham qaysidir ma'noda Zayniddin Tojiyev. To'pni to'xtatdi, o'zidan uzoqlashtirib yubordi, natijada oldirib qo'ydi. Zayniddin Tojiyev yordamga bordi, kombinatsiya o'ynashga qaror qilishdi paxtakorchilar. Bir futbolchini aldashga erishdi Tojiyev. Zarba berish imkoniyati bor, Odil Ahmedovning kuchli zarbasi hozir himoyachilarga tegib qaytdi. Mana shu himoyachi aytish mumkinki goldan qutqarib qoldi jamoasini, chunki masofa anchagina yaqin edi, zarba kuchli chiqdi. Darvozabon tayyormidi yo'qmi bu endi so'roq ostida qolmoqda, lekin himoyachi ancha shijoat bilan o'ynadi. Andreyev turtib yubordi uni Aziz Haydarov. Keling yana bir bor ko'ramiz. Mana Karimov to'pni o'tkazib yubordi. Ha, bu yerda darvozabon menimcha ojiz qolardi. Stanislav Andreyev to'p jarima maydonchasi tomon yetkazib berildi. Tojiyev, lekin bu yerda hech kim yo'q. Karimov Darko Markovichning yo'qligini sezdirmayapti. Paxtakor safida Eldor Magdiyev maydonga tushishga hozirlik ko'rmoqda. Hozir esa Aleksandr Geynrix darvoza tomon zarba berdi. Murod Zuhurov ishonch bilan to'pni egallab oldi. Geynrixning o'zi ham ko'ngildagidek zarba bera olmaganini sezdi va ko'ngli xotirjam bo'lmadi zarbadan keyin. Imkoniyat qulay edi anchagina.
ko'rsatib borilayotganiga guvoh bo'lishingiz mumkin. 43-daqiqa 1-0 Bunyodkor Paxtakor birinchi taym yakuniga yetib bormoqda. Bunyodkorning hujumi Jasur Hasanov himoyachilardan qochib oldinga bormoqda, zarba berdi. Darvozabon biroz to'p yo'nalishini o'zgartirishga erishdi va aytish mumkinki Temur Jo'rayev goldan qutqarib qoldi jamoasini. Lekin himoyachini ajoyib tarzda dog'da qoldirdi Jasur Hasanov. Hatto bu yerda bilmadim, qo'llarini uchi bilan tegdimi yo'qmi, lekin biroz bo'lsa-da menimcha yo'nalishni o'zgartirdi. Jabarov, yana Jo'rayev va to'pni egallab oldi. Skalari kelgandan keyin Jasur Hasanovning tarkibdagi biroz o'rni o'zgardi, lekin bu foydadan xoli bo'lmadi ham Hasanovga ham jamoasiga. Yana Bunyodkorning hujumi. Yana yuqoridan to'p yetkazildi. Va yana Jo'rayev. Paxtakorning javobini ko'rishga ulguramizmi? Asosiy vaqt tugashiga 1 daqiqa qoldi, lekin ishonib aytishimiz mumkinki, yana vaqt qo'shiladi, chunki to'xtalishlar ancha-muncha bo'ldi. Burchakdan to'p o'yinga kiritilishi borasidagi statistikani ko'rdingiz. Aliqulov, Ahmedov. Ahmedovga o'z ampluasida ish ko'p topilyapti, shu sababli ko'p ham hujumlarda ishtirok eta olmayapti. Raqib hujumlarini qaytarish bilan ovora bo'lib qolmoqda ko'pincha. Kamoliddin Tojiyev biroz Rivaldoni qo'pollik bilan qarshi oldi. Skalari doim o'z yordamchilari qurshovida, bilasiz, o'zi bilan birga ko'plab yordamchilarini jalb etgan. Bunyodkorga xavfli vaziyat, yana Jasur Hasanov o'zi ham juda xafa bo'ldi ana shu harakatidan. To'plan Jabarov birinchi taymdagi balki so'nggi hujumlardan biri. Hasanov yana kirib bordi jarima maydonchasiga, bu safar Zuhurov oldingi xatosini to'pni o'yinga kiritib berishi mumkin. Demak, birinchi taymdagi so'nggi imkoniyatlardan biri Paxtakorda to'p yetkazib berildi va e'tibor bering, bu yerda darvozabon biroz xatoga yo'l qo'ydi va adashmasam Boyan Miladinovichda gol kiritish imkoniyati bor edi. Sizga takroriy lavha namoyish etilayotgan vaqtda esa hushtak chalindi. 3 daqiqa qo'shib berildi. Mana 3 daqiqa yakuniga yetdi. Birinchi taymdan keyin hisob 1-0 Bunyodkor oldinda. Tanaffusdan keyin biz siz bilan ana shu ajoyib uchrashuvning itilgan zarbalar, demak 3ta aniq zarba Bunyodkor, aniqroq 3ta zarba, 2tasi aniq majbur bo'lishdi. Bundan tashqari jamoalar tarkibida 2tadan bittadan o'zgarish bo'ldi, umumiy 2ta. Tarkibni eslatib o'tayotganimizda ana shu o'zgarishlarga ham to'xtalib o'tamiz. Hozir esa ikkinchi taym start olmoqda. Ekranlaringizda Ravshan Ermatov qattiqqo'llik bilan o'yinni boshqarishga majbur bo'lyapti, chunki agar biroz bo'lsa-da o'yin tizginini qo'ldan chiqaradigan bo'lsa, yanada qo'polliklar ko'p ishlatilishi mumkin. Umid qilamizki, ikkinchi taymda bu holatlar kamroq, hujumlar ko'proq uyushtiriladi. Ammo o'yinning qiziqarli tus olayotganini menimcha hech kim shubhalanmasa kerak. Hozir keling Paxtakorning hujumini ko'raylik, keyin tarkiblarini davom ettiramiz tanishtirishda. O'yin qoidasi bu yerda buzildimi? Sarı karşı maydonchasiga yaqin burchak o'tkir bo'lsa-da, lekin bu yerdan Geynrix zarba berishga shoshilmasa kerak. Bu yerda kombinatsiya o'ynasa ham bo'ladi, ammo Geynrixdan har narsa kutish mumkin, ayniqsa mana bunday zarbalarni. Esingizdami, Yevropa Osiyo Chempionlar Ligasi, hatto Yevropa Chempionlar Ligasida ham kam uchraydigan gollardan birini raqib darvozasiga yo'llagandi Aleksandr Geynrix. Lekin bu alohida mavzu, unga keyin to'xtalib o'tamiz. Imkon bo'lsa, Paxtakor futbolchilaridan biri hozir foyda buzdi. Demak, Jasur Hasanov 19-chi raqam ostida, 29-chi Joao Viktor, 23-chi Sahob Jo'rayev, 30-chi Server Jeparov, bosh murabbiy Luis Filippo Skallari. Bunyodkor bu uchrashuvda oq kiyimda harakat qilmoqda. Paxtakor tarkibi Temur Jo'rayev darvozada 30-chi raqamda, 27-chi Ilhom Suyunov 4-chi raqamda. Taymga o'xshab boshlandi deb aytib o'tdim, faqat hujum qilish navbati endi Paxtakorga yetdi. Birinchi taymda Bunyodkor hujumlarni Parov
bordi. Lekin bu narsa o'zgarib boryapti. Buni hozir biz aniq bir fakt dek, hujumda Jeparov deb aytish niyatimiz yo'q. Yana bir xavfli vaziyat. Rivaldo hujumga ulgurmadi. Natijada Qazanov to'pni egallab oldi. Biroz xatoga yo'l qo'ydi, lekin baribir to'p Server Jeparovga kelib tushdi, imkon topdi, maydonni tark etdi. Magdiyev, Ahmedov, Magdiyev. Anzur biroz o'zini baribir noqulay his qilyapti markazda. Mana hozir ham to'pni o'tkazib yubordi va e'tibor bering qanday imkoniyatga ega bo'lmoqda Bunyodkor futbolchilari. Hisob 2-0. Jasur Hasanov oradagi farqni oshirmoqda. Markaziy hujumda uni bejizga Skalari ishlatmayotganini isbotladi bu vaziyatda. Davom ettirdi, mana ko'ramiz. Rivaldoning mahorati bu yerda va markaziy himoyachi ham bu yerda Jasur Hasanovni o'tkazib yubordi. Darvozabon esa u bilan qarama-qarshi chiqib kelayotgan, birga bir chiqib kelayotgan futbolchiga qarshi hech narsa qo'llay olmadi. Ha, bu yerda Kamoliddin Tojiyev ham, Asror Aliqulov ham Rivaldoning a'lo darajada amalga oshirilgan to'p uzatilishini to'xtata olmadi. 2-0 qilish qiyin. Bizga paxtakor muxlislarini namoyish etishyapti. Juda fidoyi muxlislar ham ular orasida bor edi. Hatto ko'z yoshlarini ham bu yerda yashirib o'tirishmadi. Lekin menimcha hali yig'lashga erta. O'yin davom etadi. 61 daqiqa uchrashuv tugashiga hali yarim soat chog'ir bor namoyish etildi. Paxtakor futbolchi muxlislari o'tirgan qatorlar. Aleksandr Geynrix to'p uzatishda xatoga yo'l qo'ydi. Yana bir bor bu ishni bajarib beradi. Ayyorona tarzda bajarmoqchi edi burchak to'pini, chunki unga yaqinlashib kelayotgan futbolchini ko'rdi, yerlatib uzatgandi. Geynrix to'p yetkazib berildi. Yana Bunyodkor a'zolari yuqori qavatda yetakchilik qilishdi. Magdiyev o'ng qanotda. Bunyodkor hujum uyushtiradi. Burchakdan to'p o'yinga kiritib berildi. Rivaldo, Jeparov. Rivaldo zarba berishga qaror qildi braziliyalik futbolchi. Timur Jo'rayev to'pni qaytardi. G'ofurov, bugun Anvar G'ofurov markaziy himoyada o'ynadi va yomon o'ynamadi. Yaxshi ikki futbolchi turgandi, lekin birortasi ham to'pni qabul qila olmadi. Magdiyev. Ikkinchi goldan keyin sal passivlik kuzatildi Baxtiqorda. Mana hozir xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Bu yer pas muallifi. Burchakdan to'p yetkazib berildi. Yana bir imkoniyat bizlar tomonidan kuzatilishi bu muxlislarga haqiqiy hayajonli onlarni taqdim etyapti. Buning ustiga futbolimizning faxri deya e'tirof etilayotgan, lekin biror marta ham to'p yuqoridan yetkazilgan taqdirda Paxtakor futbolchilar tomonidan zarba aniq yo'naltirilmayapti, lekin Geynrixning o'zi bu masalani hal qildi. Bu safar u yuqoridan emas, to'g'ri darvozaga to'pni yo'naltirishga qaror qildi. Bilasizmi, bu yerda Aleksandr haqiqatdan ham ba'zida kutilmagan qarorlar chiqarishi bilan dog'da qoldirmoqda muxlislarni. Ya'ni ko'pchilik bu yerda hech shubhasiz to'p jarima maydonchasiga yetkazilishini kutdi. Lekin Aleksandr to'pni to'g'ri darvozaga yo'lladi. Buning ajoyib gollaridan biri, qadrli do'stlar, buni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda zarba a'lo darajada amalga oshirildi. Esingizda bo'lsa, Madridning Real klubi safida Luis Figo shunga o'xshash bir zarbada hujumga kim o'tadi Bunyodkor? Adashmasam Rivaldo yoki Server Jeparov. Xolmatov. Geynrix ulgurdi to'pni Magdiyevga aniq yetkazib berishga. Farhod Tojiyevdan to'p o'tib ketdi. Odil Ahmedovga kelib tushdi. Stanislav Andreyev, Odil Ahmedov, Akmal Xolmatov, Ahmedov, Aleksandr Geynrix to'pni qabul qilib oldi. Eldor Magdiyevga yetkazib berdi. Magdiyev, Geynrix va mana bu joyda endi Geynrix undan avval goli bilan muxlislarni qanchalik xursand qilgan bo'lsa, hozir shunchalik ranjitdi. Dubl muallifi bo'lardi va Xazanov singari qahramonga aylanardi. Lekin Geynrix
Шошилмады Александр. Ахмедов. Фархот Тожиев. Кураш олиб борады топ учун. Ва кандай қулай имкониятдан фойдалана олмади Фархот Тожиев. Ёки хуштак чалинди мендан аввал. Очиқ хуштакни эшитганим йўқ, балки ўша стадионни тўлдириб ўтирган мухлисларнинг хайқириги туфайли ҳам хуштак эшитилмаган бўлиши мумкин. Менимча бу ерда хуштак чалинмаганди. Odil Ahmedov. Zayniddin Tojiyev. Jarima maydonchasiga kirib bordi va yiqildi. Ammo Ravshan Ermatov bu holatga e'tibor qaratmadi. Buni faqatgina takroriy lavhada tahlil qilishimiz mumkin. Hozircha esa o'yin davom etadi. Xolmatov uni ulgurmadi to'pni cheriklarga yetkazishga. Aziz Haydarov xalaq berib qoldi unga. Ilhom Suyunov. Odil Ahmedov, Aleksandr Geynrix, Eldor Magdiyev so'nggi imkoniyatlardan biri himoyachilar to'pni maydon tashqarisiga chiqarib, og'riq sezayotgan holatda bo'lsa ham maydonni o'zi tark etdi. Vaqt ketmasligi uchun to'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Yuqoridan uzatilayotgan to'plarni yana bir bor aytib o'tamiz. Bunyodkor himoyachilari qiyinchiliksiz bartaraf etishmoqda. Magdiyev va Kamoliddin Tojiyev o'zi uchun yaratilgan imkoniyatdan foydalana olmadi. Zarba berishi mumkin edi aniqroq. Buni uddalay olmadi. Bir daqiqa vaqt qolmoqda uchrashuv tugashiga. Balki yana bir xavfli hujum ko'rarmiz. Endi bu yog'i jamoalarga bog'liq. Shoshmasdan Murod Zuhurov to'pni o'yinga kiritayapti. Bunyodkor uchun ham bu o'yin juda og'ir kechgani sababli albatta minimal hisob bilan bo'lsa-da bunyodkor a'zolari ana shu g'alabani ushlab qolish niyatida. Kapadze. Rivaldo. Aleksandr Geynrix to'pni egallab oldi. 30 sekund vaqt qolmoqda asosiy vaqt tugashiga. Boyan Miladinovich uning ortidan ta'qib qilib kelmoqda raqib futbolchisi. Yo'q, Miladinovich hali hujumchi roliga ko'nikkani yo'q. Natijada Rivaldo to'pni egallab oldi. Hozir shoshmasdan vaqt o'tishini kutadi. Buning ustasi hisoblanadi. U esa jarima maydonchasiga kirib borishga qaror qildi. To'pni sherigiga aniq yetkazib berdi. Zarba va hozir asosiy ya'ni qo'shib berilgan vaqtning so'nggi sekundlarida bunyodkor hisobni oshirishi mumkin edi. Shu tariqa 4 daqiqa yakuniga yetdi va uchrashuv bosh hakami xushlaganicha 2-1. Bunyodkor omad tilab qolamiz. Mana o'yinda qayd etilgan statistika e'tibor berishingiz mumkin. Biz esa xayrlashamiz. Ushbu reportajni tayyorlashdi O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasining juda katta ahli